Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan FC Mobile o'yinimizda bir qancha yangiliklarimiz bor. Copa America va Kapitan Kompani kardi. Yana Yevropa ligasi yo'nalishidagi yangi kartlar va yangi bosqichlarimiz ochilgan. Xo'sh, bu yerda mana darajasi yuqoriga ko'tariladigan joydagi o'yinchilarimizdan Kai Havertz, Werkos, Palmer, bulardan mana shu 3ta o'yinchidan birini ko'tarildi, ya'ni Kai Havertzniki do'stlar 94 darajadan 96 ga bu o'yinchimizni darajasi ko'tarildi. Ajoyib hujumchi va ajoyib o'yinchi. Qolganlarni esa keyingi kunlar, ya'ni 1-2 kundan keyin bilib olamiz. Menimcha qolgan kartlarimizning darajasi ko'tarilmasa kerak. Hozir biz mana bu yerdagi 15 talik sovrinlar yo'nalishini birin-ketinlikda ochib olamiz va biron bir yirikroq sovg'aga ega chiqishga harakat qilamiz. Unday bo'lsa biz boshladik. Birinchisi 10 million tanga do'stlar. Yomon emas. Javier Mascheranoni olishga harakat qilishimiz kerak. Sama svetlar tushmoqda hozir. Ana 50 ming tanga davom etamiz va bu yerda nabor euro tushdi 84 darajagacha. Endi esa Mayer. Xo'sh, bu yerda hozir 300 ta jetonni qabul qilib olamiz. Endi esa biza mana bu yerdan 2ta yoki 3ta sovrinni ochib olamiz. Qani ketdi Cody Gakpo. Keyingisi Adams. Davom etamiz. Gugurushvilimi, shunaqa degan o'yinchi ham bor ekan. Shu o'yinchi tushdi. Tupta. Tupta kartlar tushmoqda. Yana tupta. Mayli, bu yoqqa qaytamiz endi. 50 ta darajali va xullas pastdagi qatorimiz tugadi va tepada 7 ta nabor qoldi. Shularni ochishimiz kerak. Hozir bitta mana shu yerda yana bir omadimizni sinab ko'ramiz va Gugurushviliga yana mayli. Endi esa mana bu yerda Priklichenie Euro degan joyimiz bor, hammani xabari bor. Bu yerda sovg'alarimiz mavjud 20 ta. Xo'sh, endi esa kim tushadi yoki qanday o'yinchi? 10 mingta monet, ya'ni tanga. Davom ettiramiz. Hozir questlar bo'limimiz bor. Bu yerda 3ta xuddi shunday priklichenie. Xo'sh, shetonni qabul qilib oldik va bu yerda esa Pele kardi bor. Buni olishimiz uchun bitta visi atakada g'alaba qozonishimiz kerak bo'ladi. Qanunda bir omadimizni sinab ko'ramiz. Buscalo degan o'yinchi ekan. Nickname, ya'ni nickini nomi. Va bizning komanda va uning komandasi Toni Kroos. Davom etamiz. Qani Vini. Muhammad Sinov. Hop. Voy.
Cristiano. Yetti. 8 yetti dostlar. Oldun çıktı oldu. Muhammed şu hazır. Ve 9 yetti. Va. Galaba bizden. Şimdi ise bize hazır. Mana şunday. Songi nabor, sestaki mina Klaus. 91 darajali kardi ekan va bu yerdan Pele do'stlar, Pele Brazilya. Buncha Premier va Pele. Ajoyib. Endi buni ko'rinishini o'zgartirishsa juda ham yaxshi bo'lar edi. Endi esa ortga qaytamiz. UEFA Euro bo'limi. Da. Voy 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 voy. Mashin tushish kerak-da. Qani ketdi. Ketdi, ketdi. Hop. Ah. Ana sanya dedi-yu. 10 ta o'yinchi. Mayli. Bir ozgina dilni xira qilishdi dedi-yu. Shunaqa joyi bo'lib qoldi. Endi davom etamiz. Xo'sh, mana bu yerda ikkita bosqichlarimizni bajarib olishimiz kerak. Philippe Blanc. İkinci paketimiz. Bizde hazır 93'te jetonimiz mavjud. Bu yerdagi sovg'alar vaqti kelib blanketlikda ochiladi. Va bizde hazır magazin bo'limiga kiramiz. Almashinuvlar bo'limi bor va bu yerdan mana shunday qilib 20 ta jetonimizni qabul qilib olamiz va ortga qaytgan holda yana bir qancha naborlarni ochamiz do'stlar. Hozir nagrad Euro bo'limidan va bu yerda hozir mana shunday, mana bu yerdan ochamiz. Shu 10-chi bo'limga kelib qoldi, 10-chisiga, ya'ni 10-chi paketni ochishga. Mana bu yerda Toni Kroos ham bor. Shu o'yinchisi juda ham ajoyib bo'lardi. Mana bo'lmasa tupda. Tupda kartlar tushmoqda. Mayli.
Endi esa mana bu yerda almashinuvlar bo'limimiz mavjud. So'nggi era bo'limi va bu yerda hozir sizlarga ko'rsataman. Johar bor, ya'ni qo'shilgan darvozabonimiz hozirda Celtic tarkibida adashmasam. Va bu o'yinchimiz o'z faoliyatini yakunlamoqda ekan. Va Hermann degan o'yinchi ham bor ekan. Borussiya Mönchen Blackman shu komandada o'ynaydi adashmasam. Buni ham almashtirishlar mumkin bo'ladi. Va ikkita zvezdani bo'limimiz mavjud. Bu yerda ham almashinuvlarni amalga oshirishingiz kerak, ya'ni amalga oshirsangiz bo'ladi. Va 85 plus o'yinchilar 90 plus bu yoqda. Mana shunday qilib 94 ga xo'sh, yana 3ta o'yinchi kerak. Filtr bo'limidan 94 darajani qidiramiz. Va mana bu yerda o'yinchilarimiz mavjud. Bularni olgandan ko'ra, xo'sh, almashtirgandan ko'ra buni sotib olib, biron bir o'zingizga kerakli bo'lgan o'yinchini olishni maslahat beraman. Ya'ni mana shu yerdan mana shunday qilib qidirib bir arzonrog'ini topsangiz bo'ladi. Pul ketkazgandan ko'ra shu yerdan olgan afzalroq deb bilaman. Yana o'zingiz bilasiz. Xullas shunaqa gaplar. Va Copa America bu yerda bosqichma-bosqich o'yin o'ynab o'tiladi, ya'ni 7ta va bu yerdan sovg'ani olish imkoniga ega bo'lasizlar, ya'ni birgina sovg'a. Mana shunday Mascherano, Samasvet va qolgani mana shunaqa. Bu yerda mana 99 gacha bo'lgan o'yinchini olish imkoniyati. Shunaqa. Mayli do'stlar, bugungi video shundan iborat edi. Agar yoqqan bo'lsa, like bosing va podpisatsiya bo'lishni unutmang. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.